to'rtinchi mart kuni ertalab farg'ona politexnika institutining ikkinchi kurs talabasi oliygoh bog'idagi o'rik daraxtiga osilgan holda topildi prokuratura talaba yigitning o'limi sabablarini o'rganmoqda tafsilotlar bilan mehribon voqea tafsilotlaridan xabardor manbaning ismini oshkor qilmaslik sharti bilan ozodlikka bildirishicha talaba yigit uchinchi mart kuni tunda o'zini osgan bu bola kecha uchinchi mart kuni politexnika instituti bog'idagi o'rikka o'zini osgan bugun ertalab oliygoh qorovuli uni o'lik holda top va institut rahbariyatiga xabar bergan deydi voqea tafsilotlaridan xabardor manba farg'ona viloyatining o'zbekiston tumanidan bo'lgan yigirma to'rt yashar talaba yigitning ismi sharifi ozodlikka ma'lum ammo voqea o'rganish jarayonida bo'lgani uchun bu ma'lumot ochiqlanmayapti farg'ona politexnika instituti rahbariyati talaba yigitning osilgan holda topilganini tasdiqladi talaba bir ming to'qqiz yuz to'qson beshinchi yilda tug'ilgan institutimizning qurilish bo'limida ikkinchi kursda o'qirdi bugun ertalab xabar topib hammamiz shokda o'tiribmiz dedi o'zini tanishtirmagan oliygoh mas'uli talabaning o'limi haqida ozodlikka xabar bergan manba idoosiga ko'ra shartnoma pulini to'lay olmagani talabaning o'zini osib o'ldirishiga sabab bo'lgan o'lim sababi taxmin qilinishicha rektor dekan va kurator talabadan kontrakt pulini to'lashni qattiq talab qilgan va bola buning oqibatida shokka tushgan uydagilarga esa pul muammo bo'lgan va bola institutda nishonga aylangan kim ko'rsa so'kavergan nimaga rahbariyat talabaga imkon berishmadi hali mart oyi bo'lsa bo'lardiku deydi voqea tafsilotlaridan xabardor manba oliygoh mas'uli esa bu taxminni inkor qildi to'g'ri u talaba hali kontrakt pulini to'lamagan lekin ota onasi o'ziga to'q odamlar ekan ularda pul muammosi yo'q ekan kontrakt puli uning o'zini o'ldirishiga sabab bo'lishi haqiqatdan uzoqroq hozir sabablarni ayta olmaymiz chunki o'zimiz bilmaymiz dedi oliygoh mas'uli mas'ulga ko'ra talabaning o'limi yuzasidan farg'ona shahar prokuraturasi surishtiruv olib boryapti ertalab xabar topishimiz bilan huquq tartibot idora larga murojaat qildik ular kelib talaba murdasini ekspertiza uchun olib ketishdi deydi oliygoh mas'uli ozodlik farg'ona shahar prokuraturasidan bu voqeaga munosabat ololmadi o'zbekistonda yoshlar orasida o'z joniga qasd qilish holatlari ko'paygani kuzatilmoqda so'nggi uch oy davomida ozodlikka bildirilgan ana shunday sakkizta voqea haqida xabar berildi jumladan yigirma oltinchi fevral kuni samarqand viloyati pastarxon tumanidagi o'n uchinchi umumta'lim maktabining o'ninchi sinf o'quvchisining jasadi o'z uyida topilgan prezident shavkat mirziyoyev ikki ming o'n yettinchi yilning yigirma birinchi dekabrida o'tgan hukumat yig'ilishida mamlakatda o'z joniga qasd qilish holatlari ko'payganini ta'kidlab mutasaddi idoralarni ushbu muammoga e'tibor qaratmayotganlikda ayblagan edi joriy yilning o'n beshinchi fevral kuni esa prezident o'z joniga qasd qilishning oldini olishga qaratilgan maxsus qaror ham qabul qildi o'zbekiston sog'liqni saqlash vazirligiga ko'ra har yili mamlakatda yuz ming kishidan olti nafari o'zini o'ldiradi jahon sog'liqni saqlash tashkiloti hisobotida dunyo bo'yicha har qirq sekundda bir odam go'zini o'ldirishi yigirma odamning esa o'z joniga qasd qilishga urinishi aytiladi